Assalomu alaykum ahli tomoshabinон. Бо шумо Маъмурҷон Суванов аз канали Маъмур Азия. Санаи рӯз 5 декабр қарор дорем дар молбозори шаҳри Туз Искара, шанбе бозор. Дар ин видео съёмка кардем қучқорҳои калон, гӯсфандаи дусоқ, гӯсфандаи совлиқ, барачо, гӯсфандаи очабача, ҳамаи намуди моли майда аст. Така видеоро то охирша тамошо кунед, маъқул боша лайк монед. Касоне ки дар канал меҳмон аст, обязательно подписаться кунед. Рафтем. Qanchadan bular aka? 4 deyapmiz. 400 so'm. Qo'zlar 400 so'm, 400 so'mona. Bozor necha qildi aka? Bozor 330 beryapti. Bozor 330 so'm prezident. Mana 330 so'mdan bozor so'rayapti. 330 qilyapti. Qaracho. Bular qanchadan sotildi dedingiz? 5,5 dan beribdilar. 550 dan oldingizmi aka? Sotdim. Sotdingizmi? Pulni kutib o'tiribman. Mana 550 dan qo'zlar sotildi mana. Bular qo'chqormi, urg'ochi? Qo'chqor bir urg'ochi. Qo'chqor ham bor, urg'ochi ham bor. 550 savdo shidina. 5,5 dan sotildi. 5,5. Uloq qancha edi? 350. Bozor necha qilyapti? Na buzg'olu 3350 so'm. Bozor ham har xil savdo qilishdi. 330 qildi bermadi. 300 qildi beradi. Ular 390 dan berdi. 390 dan? Mana 390 so'm savdo shildi. 390 so'mdan sotilgan mana qo'zilar. Mana katta semirtilgan qo'chqor 4000 deyapti savdosi bor. Bozor 3900, 3800 narx qilyapti. 4000 testlar muomala dora, bozor 3900, 3800 narx qilyapti. Mana qo'chqor. Mana sovliq qo'ylar 2200 dan savdosi bor. Bozor 1900, 1800 dan narx qilyapti. Gusfandov sovliq hamash 22 testlar muomala dora, bozor 1900, 1800 narx qilyapti. Serka katta sarka ekan mana, juda ham katta bu. 3000 deyapti savdosi bor. Bozor 2250 narx qilyapti. Qancha bozor qancha qildi aka? Bozor 2,5. Bozor 2,5 ming ekan, 2250 emas, 2,5 narx qilyapti bozor. Serka kalon 3000 testa muomala dora, bozor duyni bozor narx qilyapti. Mana katta semiz semirtirilgan sovliqlar 2,5 dan, 2,5 dan deyapti savdosi bor. Bozor 2100 dan narx qilgan. Semiz sovliqlar ekan. Qayerdan qo'yib aka? Bishkent. Bishkentniki mana. Chordan. 7 oydan beri Mana akalarimizning qo'ylari mana. 7 oy boqilgan ha? 7 oy boqilgan sovliqlar. 45 kilo, 50 kilo jugi bor. Ala. Toza go'sht ha? Toza go'shti. Toza go'sht 45 dan 50 gacha qilishi mumkin. Bunda semiz qo'chqor 3400 deyapti, savdosi bor. Bozor 3000 gacha narx qilgan. Qancha go'sht qiladi aka примерно? 60-65 qiladi. 60-65 gacha go'sht qilishi mumkin mana. Qo'chqori kalon 60-65 kilo go'sht taqriban go'sht mekinamiqa. 3400 testa muomala dora, bozor 3000 narx qiladi. Bu qancha aka? 28 lira. Necha qildi bozor? Mana katta qo'chqor bu ham 2800 deyapti bozor. 2100 qilyaptimi? 2200 bozor qilyapti. Necha kilo go'sht qiladi bu aka? Примерно 50 kilodan oshib ketsa kerak. 50 dan balandroq go'sht qilishi mumkin bu. Дини базар гуфтаста муомила дора, бозор 2200 нарх кидаста. Примерно 50 kilo go'sht dora. Na katta qo'chqor 3200 deyap savdosi bor. Bozor hali narx qilmagan, hozir kelgan ekan. Bunisi qancha deyapsiz aka? 17. 1700. 1700 deyap savdosi bor mana. Bu ham qo'chqorcha. Bozor necha qildi buni aka? Buni 14 qildi. 1400 bozor narx qilgan. Nimalarni olaylik? Mana katta semirtirilgan qo'chqorlar. Qancha qo'chqorlar ham ular hammasi aka? Qancha qo'chqorlar? 4000 dan deyapti, yani savdosi bor. Bozor 3300, 3000 narx qilyapti. Qo'chqorlar kalon 4000 гуфтаста муомила дора, бозор 3000, 3300 нарх қилишса. Qancha vesi bor aka примерно? Bunlarmi? Qassob qo'ymaydi. Mana qo'chqorlar, boqiladigan qo'chqorlar mana. Paxta ekan hammasi. Paxta qo'chqorlar 6 ta mana axta qo'chqor. 3000 dan deyap savdosi bor, bozor 2250 dan narx qilyapti. Qo'chqoray axtayni hammasi axta bular. 3000 гуфтаста муомила дора, бозор 2250 нарх кидаста. Dumbosh бинем. Mana katta qo'chqor. YouTube'ga aka. YouTube'ga qo'yamiz deyman. 4000 ga savdosi bor, bozor buni 3000 gacha narx qilgan. Vesi qancha aka примерно? Bilmasam endi vesini 10 tarkandi. 4000 гуфтаста муомила дора, бозор 3000, 3000 narx qilgan. To'g'ri 3000. Mana qo'chqor 3000 3000 gap yan savdosi bor, bozor. O'zini tushirma egasini ham? Yo'q hali endi. 2600 narx qilyapti. Bitta katta qo'y oldim. Mana 4000 lik qo'chqorni boqqan egasi akam. Qo'chqor qayerdaki aka? Hojida PMK. Hojida PMKni. Mana katta qo'chqor sotilgan varianti mana 2650 ga sotilgan mana shu qo'chqor. Varianti savdo ishidagi ish. 1650 so'm savdo ishidagi. Mana akani qo'chqori mana. Qayerdan qo'chqorlari bu aka? Zarkamarning qo'chqorlari. Mana ikkita to'xli qo'zi ekan mana. 750 dan ha? 720 dan olingan mana ikkita to'xli. 720 so'moni savdo shidayna dusoq. Mana optim savdo to'xlilar 1100 dan deyapti, yana savdosi bor. Bozor 900 ming narx qilyapti mana. Ichida ikkita axta qo'chqori bor, qolgan hammasi urg'ochi to'xli mana. Bunda hammasi dusoq. 11 гуфтаста муомила дора, бозор 900, 800 то 1000 сӯма бозор пурсидаста. Mana optim savdo sovliqlar 2200 dan deyapti, yana savdosi bor. Bozor holi narx qilgani yo'q mana. Bunda Gusfanda optim savdo 2200 guftasdan muomala dora. Bozor holi narx nakada ayni, optim savdo ayni. Toqa-toqa bo'sha 2500 guftasdan. Qayerdan qo'ylari bu aka? Bu Hisorda qo'ylar aka. Hisorda qo'ylari. Gusfanda Hisoriy. Mana hozir syomka qilgan katta qo'chqorlarimiz mana 3000 dan savdo bo'lgan bu. 3000 savdo shida. Ne hozir syomka qadabdi? 3000 savdo shida. Aka kirib turing, hozir kelaman. Kamal degan mana to'qlar 500 ming kattadan oldik, mana shu kanaldan 11 mingdan mana hozir savdo bo'ldi mana. 11,5 dan mana. Ha, mana shu kanaldan oldik. Yozdagi nima savdo shida narx. Mana akamiz mana. 500 ming kanal. Qanday aka? Savdo qanday? Qo'ylar qanchadan? 22, 15. 2200, 1500 dan. Nechidan so'rayapti bozor? Qaysini? Buni 12 dan so'rayapti, buni 18 qilyapti. Buni 12 so'rayapti, buni 18 so'rayapti. Buni-chi? Bu ham 12 mi? Buni 12, bu ham 12, 18 dan. 18 dan deyapsizmi, so'rayaptimi bu? So'rayapti, ha? Sovliqlar. Bular sotildi 11,5 dan mana. Ko'rsatdik bularni. Qo'yni qara. Tishini ko'rsatay meni, ko'rdi. Tishini ko'rsating bir. Mana yosh qo'ylar ekan mana. Mol qilsak garantinida bular mana. Mana akamiz mana ikkita to'xlini olgan 11,5 dan. Narxlar qanday aka bozorda? Zo'r, hammasi qoida mana shu yerda birga shaylik qilamiz. Mana. Mana mana akadan olgan mana. Mana katta qo'chqor sotilgan varianti mana 2850 ga olingan mana. Hozir savdo bo'lgan. O, egasi pegasi ham mana aka. Mana akamiz olgan. Mana Hojiboy egasi mana. Bu примерно qancha go'sht qiladi akam? Go'shtni qancha qiladi? Barakasi 60 qilsin, 60. Bu примерно 60 kilo go'sht qiladigan qo'chqor mana.